Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun biz sizlar bilan o'simliklar biokimiyasi fanidan nukleyin kislotalar mavzusida ma'ruza tinglaymiz. Ushbu ma'ruzani quyidagi reja asosida o'rganamiz. Demak, birinchi rejamizga ko'ra nukleyin kislotalar haqida umumiy tushuncha, ikkinchisi demak, nukleotidlar va ularning tuzilish elementlari, DNKning tuzilishi, RNKning tuzilishi, Chargaff qoidasi hamda xulosalar. Nukleyin kislotalar hujayradagi yuqori molekulyar birikmalar hisoblanadi. Nukleyin kislotalar hamda oqsillar hujayrada hayotning moddiy asosi hisoblanadi. Oqsillar bilan birga ular uzviy ravishda bog'liq bo'lsa ham, bajaradigan funksiyasi jihatdan bir-biridan farq qiladi. Oqsillarga biz organizmlarning qurilish materiali sifatida qaraydigan bo'lsak, nukleyin kislotalar esa butun bir organizmning tuzilish haqidagi, o'sha qurilish haqidagi ma'lumotni o'zida mujassamlashtiradi. Nukleyin kislotalar tirik organizmlarning rivojlanishi, o'sishi va tuzilishi haqidagi ma'lumotni o'zida saqlash, takrorlash hamda nasldan naslga o'tkazish funksiyasini bajaradi. Nukleyin kislotalar birinchi marta 1868-yilda Friedrich Mischer tomonidan yadrodan ajratib olingan. Nukleyin kislotalar o'simliklarning tez o'suvchan qismlarida, masalan, barglarida, poyaning hamda ildizning uchki qismlarida, donning murtagida, gullarning changdonida ko'p miqdorda bo'ladi. Tabiatda nukleyin kislotalarning ikki xil turi mavjud. Dezoksiribonukleyin kislota hamda ribonukleyin kislota. Prokaryot va eukaryot organizmlarda ularning genetik axborotini saqlovchi sifatida bu ikkala nukleyin kislota uchraydi, lekin viruslarda, ya'ni hayotning hujayrasiz formalarida ularning bittasi yoki RNK yoki DNK uchraydi. Nukleyin kislotalar polimer moddalar bo'lib, ularning monomerlari nukleotidlar hisoblanadi. Har bitta nukleotid 3 xil kimyoviy komponentdan tuzilgan. Bular azot asosi, uglevod hamda fosfat kislota qoldig'idan iborat. Lekin DNK va RNK bir xil tarkibiy qismlarga ega bo'lsa ham, ularning kimyoviy tuzilishida farq bor. Masalan, dezoksiribonukleyin kislota azot asoslariga ko'ra adenin, guanin, sitozin hamda timinlardan iborat bo'ladi. Uglevod sifatida pentozalar guruhiga kiruvchi dezoksiriboza hamda fosfat kislota qoldig'idan iborat bo'ladi. Ribonukleyin kislota esa azot asoslaridan adenin, guanin, sitozin hamda uratil va uglevod komponent sifatida pentozalar guruhiga mansub bo'lgan riboza hamda fosfat kislota qoldig'idan iborat. Nukleotid tarkibidagi bu moddalar mana shu ketma-ketlikda, ya'ni azot asosi, uglevod hamda fosfat kislota qoldig'i ketma-ketligida joylashadi. Nukleyin kislotalar tarkibida ikki xil azot asoslari, ya'ni purin hamda pirimidin azot asoslari uchraydi. Purin asoslaridan adenin hamda guanin, pirimidin asoslaridan esa timin, sitozin hamda uratillar ularning tarkibiga kiradi. Bu nukleotidlardan tashqari hujayrada erkin holdagi nukleotidlar ham uchraydi. Bularga misol qilib ATF-ni, ya'ni adenozin trifosfat kislotani misol qilib olishimiz mumkin. Bu modda hujayrada energiya manbayi hisoblanadi. ATF nukleotidlarning fosforlanishi natijasida hosil bo'ladi va bular nukleyin kislotalarning sintezlanishida alohida ahamiyatga ega. Bu yerda adenozin trifosfat kislotaning struktura formulasi keltirilgan. Adenin riboza hamda 3 molekula fosfat kislota qoldig'idan tashkil topgan. ATF gidrolizlanganda 1 molekula fosfat kislota ajralib chiqarish hisobiga adenin adenozin difosfat, ya'ni ADF hosil bo'ladi. Demak, ATFning gidrolizlanishi natijasida ADF hosil bo'lish reaksiyasi, bunda fosfat kislota qoldiqlari orasidagi makroergik bog'lar ko'rsatilgan, ular to'lqinsimon shaklda belgilanadi. Demak, ATF gidrolizlanganda ADF hosil bo'ladi va bir molekula fosfat kislota ajralib chiqadi. Bu bog' fosfat kislota qoldiqlari orasidagi bog' uzilganda oddiy boshqa kimyoviy bog'lar uzilgandagiga nisbatan 4-5 barobar katta miqdorda energiya ajralib chiqadi. Tabiatda mavjud bo'lgan hamma DNKlar quyidagi 4 ta nukleotidlarning bir-biri bilan birikishidan hosil bo'ladi. Ya'ni birinchisi demak, azot asos sifatida adenin hamda uglevod sifatida monosaxarid yoki pentoza va fosfat kislota qoldig'i. Ikkinchi turi guanin, uglevod
va fosfat kislota, timin, uglevod va fosfat kislota hamda sitazin, uglevod va fosfat kislota qoldiqlaridan tashkil topadi. Nukleyin kislotalar, o'sha nukleotidlarning polimerlanishi natijasida hosil bo'ladi. Bunda azot asoslari uglevod bilan birikadi, nukleotidlar esa bir-biri bilan fosfat kislota vositasida birikadi. Nukleyin kislota zanjiri hosil bo'lishida azot asosining purin asoslarining, masalan, guaninning 9-chi azot atomiga pentozaning 1-chi uglerod atomi borib birikadi. Pirimidin asoslarida esa, masalan, timinning 1-chi azot atomiga uglevodning 1-chi uglerod atomi birikadi. Va shu tariqa nukleotid zanjiri hosil bo'ladi. Bu nukleotid zanjiri DNKning birlamchi strukturasini hosil qiladi. Nukleotidlar esa bir-birlari bilan fosfat kislota vositasida birikadi. Bunda fosfat kislota bitta nukleotid tarkibidagi pentozaning 3-chi uglerod atomiga va 2-chi nukleotid tarkibidagi pentozaning 5-chi uglerod atomiga birikadi. Bu bog'lar fosfodiefir bog'lar deb yuritiladi va shu tariqa DNK molekulasining birlamchi, ya'ni zanjiri hosil bo'ladi. DNK qo'sh spiralga ega bo'lganligi uchun ikkita spiral bir-biri bilan bog'lanishini ko'rishimiz mumkin. Bunda bitta uglevod DNKning bitta zanjiri ikkinchi zanjiri bilan purin asoslari va pirimidin asoslari, ya'ni azot asoslari bir-biriga birikish natijasida hosil bo'ladi. Bunda bitta nukleotid zanjiridagi adeninga ikkinchi nukleotid zanjiridan faqatgina timin kelib birika oladi. Bunda adenin va timin o'rtasida ikkita vodorod bog'i hosil bo'ladi. Sitazin birinchi nukleotid zanjiridagi sitazinning ro'parasiga faqatgina ikkinchi nukleotid zanjirining guanini kelib birika oladi. Bu sitazin hamda guanin orasida 3-ta vodorod bog'i hosil bo'ladi. Timinning ro'parasiga esa ikkinchi nukleotid zanjiridan faqatgina adenin birika oladi. Bunda ham 2-ta vodorod bog' yordamida. Guaninni ro'parasiga sitazin birika oladi va ularning o'rtasida 3-ta vodorod bog' orqali birikadi. DNK molekulasi, demak, ikkilamchi strukturasini, ya'ni uning qo'sh zanjirdan iborat ekanligini 1953-yilda Watson va Crick aniqlashgan. Ularning aniqlashicha DNK molekulasida, demak, tashqi tomondan uglevod hamda fosfat kislota, ichkari tomondan esa azot asoslari joylashadi va ikkita zanjir bir-biri bilan mana shu azot asoslari orqali birikadi. Bunda demak, adeninning ro'parasiga faqatgina timin birika oladi, timinning ro'parasiga esa faqat adenin, guaninga faqat sitazin kelib birikadi, sitazinga esa faqat guanin kelib birika oladi. Bu azot asoslarining bu tariqa bir-biri bilan bog'lanishi ma'lum bir qonuniyat asosida boradi. Bu qonuniyatni 1950-yilda Chargaff aniqlagan. Bu Chargaff qoidasi ham deb ataladi. Bu qoidaga ko'ra purin asoslarining molyar miqdori pirimidin asoslarining molyar miqdoriga teng yoki adenin hamda guanin molyar miqdorlarining yig'indisi sitazin hamda timin molyar miqdorlarining yig'indisining nisbati 1-ga teng. Ikkinchisi, adeninning molyar miqdori timinning molyar miqdoriga teng yoki ularning nisbati 1-ga teng bo'ladi. Guaninning molyar miqdori sitazinning molyar miqdoriga teng yoki ularning nisbati 1-ga teng bo'ladi. Uchinchisi, adeninning molyar miqdori hamda guanin molyar miqdorining yig'indisi sitazin hamda timinning molyar miqdorlari yig'indisiga teng hisoblanadi. Hujayradagi yana bir nukleyin kislotalarning turi RNK, ya'ni ribonukleyin kislota hisoblanadi. Ribonukleyin kislota ham polimer modda hisoblanadi. Uning monomeri ribonukleotidlar deb ataladi. DNKdan farqli tomonlari RNK bitta zanjirdan iborat va o'sha zanjir tarkibidagi uglevod hamda azot asoslari bilan ham DNKdan farq qiladi. RNKda azot asoslaridan timinning o'rniga uratsil joylashadi, uglevodlardan esa dezoksiriboza o'rniga riboza
irinkanın tarkibiga kiradi. Hujayrada DNKdan farqli o'rnoq irinkaning 3ta turi uchraydi. Bular demak tRNK ya'ni transport RNK, iRNK informatsion yoki matritsa RNK va 3-uchinchisi ribosomal RNK. Bu uchala RNK hujayrada miqdor hujayradagi miqdoriga ko'ra har xil bo'ladi. Masalan, transport RNK hujayradagi umumiy RNK miqdorining 15% ni tashkil etadi. Informatsion RNK hujayra tarkibidagi umumiy RNKning 5% ni tashkil etadi. Ribosomal RNK esa umumiy RNK hujayradagi umumiy RNKning 80% ni tashkil qiladi. Bu RNK turları o'zlari alohida xususiy funksiyalarga ega bo'lsa ham, ularning barchasi oqsil biosintezda ishtirok etadi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, nukleik kislotalar moddalar almashinuvida tirik organizmlar hayot faoliyatida juda muhim o'rin tutadi. Tirik organizmlarda boradigan moddalar almashinuvi, masalan, oqsil biosintezi, belgilarning nasldan naslga o'tishi yoki biologik aktiv moddalarning ta'sir qilish mexanizmlarini aniqlashda nukleik kislotalarning almashinuvi juda muhim ahamiyatga ega. Nukleik kislotalarning hosil bo'lishi, ya'ni biosintezi yoki parchalanishi haqidagi ma'lumotlar bilan keyingi mavzularimizda to'liq yoritib beramiz. Hozirgi esa bugungi mavzumiz bo'yicha umumiy tushuncha shulardan iborat. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling.